Şundan tashqari anavi shiyalikdan tarqalgan shiyalarning nizosi orqasidan tarqalgan bahoiylik dini o'zbekda rasmiy ro'yxatda o'tgan dinlar bo'lgan ekan. Yani ayrim Yo, joylarda eshityapmanki. rasmiy ro'yxatdan o'tgan o'tmaganini bilmadim da, lekin ular musulmon emas. Bizda rasmiy ro'yxatdan o'tgan katolik cherkovi bor, rasmiy ro'yxatdan o'tgan buddaviylik bor, rasmiy ro'yxatdan o'tgan yahudiylik bor. Rasmiy ro'yxatdan o'tdi degani qaysidir davlatda islomni qabul qildi degani emas u. Bizda diniy bag'rikenglik ma'nosida rasmiy ro'yxatdan o'tadi. O'zbekistondagi islom O'zbekistondagi dinlar nazorati, diniy nazorat qo'mita ularni hammasini huquq majburiyatlarini nazorat qiladi. Huquqlarini ta'minlaydi, majburiyatlarini talab qiladi. Bahoiylikni qabul qiladimi, ateistlikni? Biz ateistlar ham yuribdi. Bitta partiya tuzaman desa, bizni O'zbekistonni taqiqlamaydi uni. Tuzaversin. Maymun, o'zlariga maymunni xudo qilib, cho'chqani ona qilib olishsin o'zlariga. Bemalol. O'zbekistonda diniy erkinlik ta'minlangan. Bu degani ular musulmon bo'lib qoldi degani emas. Ularni qabul bo'lishligi davlat qonunlari asosida qabul qilingan ular. Shu bilan birga boshqa dinlarga tajovuz qilmaslik kerak. Biz musulmonmiz. Katolik cherkovini borib buzib tashlashga haqqimiz yo'q. Ularni ibodat kunlarini ibodat ekanligini ya'ni e'tiborga olishimiz kerak. Biz davlatda yashayaptimi? Bizni davlatda unga huquq berilganmi? O'sha huquqdan foydalanaversin deyiladi. Lekin huquqlari erkinlashib, bizni huquqlarimizga tajovuz qiladigan bo'lsa, unda qonun ularni bundan cheklaydi. Bahoiylikmi? Buddaviylikmi? Ahmadiylikmi? Bizda ahmadiylik yo'q. Lekin rosa urush bo'lgan. Doniyor degan bittasi bo'lganmidi? U ham o'ldi shekilli, o'lib ketdi hattadir. Bas bularni oqibati o'zi e'tiqodiy masalada tanloviga o'zi huquqi bor. Lekin oqibati yaxshi bo'lmaydi.